Assalomu alaykum. Instagram hozirgi kunda nafaqat ko'ngilochar bir platforma bo'lib kelmoqda, balki hodisalar almashuvi platformasiga aylanyapti. Lekin ommaviy axborotlar vositalaridan farqli o'laroq, u yerda ochilmagan mavzular va javobsiz qolgan savollar juda ham ko'p. Bizning yangi ko'rsatuvimiz aynan shu savollarga oz bo'lsa-da javob berishdan tashkil topadi. Ha, avtomobil sohasida faqat. Keling, gap ko'paytirmasdan ko'rsatuvimizni boshlasak. Sizlarda aytgan issiqmi? This is the £800,000 HWA Evo. Qo'l dahshat ekanligi. Bu san'at asari rostdan ham 814 ming yevro turadi va bu bejizga emas. Umumiy elektr avtomobillar keng tarqalayotgan bir paytda bu kabi avtomobillar borligi odamni juda xursand qiladi. Bu oddiy body kit taqilgan Mercedes 190 emas. Bu to'liqona o'zgartirilgan HWA shiorlarida yozilgandek reconstructed, not adapted, to'liqona takomillashgan HWA Evo. Karbondan yasalgan kuzov ustunlari, mutlaqo farqli arxitektura va dizayn. Kapot ostida 3 litrlik va 6 litrlik twin turbo motori o'rnatilgan. 500 ot kuchi, 600 Nm aylantirish lahzasi, avtomobilning maksimal tezligi esa soatiga 281 km ni tashkil etadi. Bundan tashqari, siz avtomobilni istaganingizdek o'zgartirishingiz mumkin. Tekinga emas tabiiyki. Bu tuning atelye haqida yoki umuman Mercedes bilan bog'liq tuning atelyelar haqida bir boshlik ko'rsatuv qilishimiz mumkin. Agar bu mavzu sizlarga qiziq bo'lsa, izohlar bo'limida plus izohini qoldiring. Bizga shu ham kifoya bo'ladi. The one and only. Porsche B300 Gullwing 80-yillarning eng aqldan ozdiradigan Mercedes avtomobili. Avtomobil C124 kupesi asosida yaratilgan, ammo butunlay qaytadan ishlangan. Afsonaviy 300 SL modeliga ishora qiluvchi ulkan elektro-gidravlik eshiklar. Old qismi o'sha davrdagi yangi bo'lgan R129 SL Roadster'dan olingan. Porsche tuning atelyesi tomonidan ishlab chiqarilgan 11 ta B300 modellardan faqatgina mana shu nusxa dunyoda yagona shunday eshiklarga ega. Kapot ostida 2 turbinali 283 ot kuchiga ega bo'lgan 3 litrli qatorli 6 silindrli dvigatel joylashgan. Bu tizim turbolakni butunlay yo'q qiladi. Uzatmalar qutisi 5 pog'onali va mexanik. Avtomobil 2023-yilda ba'zi kosmetik pardozlardan so'ng auksionda 455 ming yevroga sotilgan. Yaqinda tashkil etilgan auksionda esa avtomobil o'z egasini topa olmagan. Hozirgi kunda uning baholanayotgan qiymati 475 ming, 525 ming yevroga teng. Zo'r. Do'stlar, agar bizning qilayotgan videolar sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, albatta videoga yoqtirma tugmasini bosib qo'ying. Izohlar bo'limida fikrlaringizni va takliflaringizni yozib keting. Bu bizning kanalimiz rivojlanishiga juda ham muhim. Rahmat. Quyosh kular, jis, soqqa sonar, dirs. Adam ko'rmasalar bo'ldi ish qilib. Quyosh qilar jis, narxlar qilar tirs. Bunday ob-havoda narxlar ham chida olmayapti. Kelinglar O'zbekiston bo'ylab vaziyat bilan bir tanishib chiqamiz. Xo'p, O'zbekiston bo'ylab sharoitni o'rganish uchun biz Avtoe'lon.uz ilovamizdan foydalanamiz. Nukus shahrini tanlaymiz. Natijasi atigi 118 ta avtomobil. Cherry Tiggo 8 Pro Max 270 million so'mga baholanyapti. 84 ming kilometr masofani bosib o'tgan to'liqona benzinda Nukus shahrida, kraskasi toza deb aytyaptilar. Hafey Labo 437 ming kilometr masofani bosib o'tgan gaz va benzinda yuradi avtomobil Nukus shahrida. To'liq kraskalangan. 2007-yil, holati zo'r, faqat yangi balon o'rnatish lozim. Keyingi qizib turib qaynayotgan shahar Xorazm viloyatida joylashgan Urganch shahri. Bu Jetour Dashing 250 million deb aytayaptilar. Xo'p, 52 ming kilometr masofani bosib o'tgan benzinda Urganch shahrida. Sotuvchi so'zlari: kraska yo'q, kreditga mumkin, probeg rosttakasi. Keyingi VIP foydalanuvchi Chevrolet Onix
2024-yil gaz va benzinda, ya'ni gaz balloni o'rnatilgan 60.800 km masofani bosib o'tgan. Urganch shahrida kraska toza deb aytyaptilar. 156 million deb baholanmoqda. Keyingi qaynab turgan shahar bu Buxoro. Bizda rasmiy dilerlardan taqdim etilayotgan e'lonlar chiqib kelyapti. Avtoelon.uz ilovamizda rasmiy dilerlar bo'limi ham bor. U ham butun O'zbekiston bo'ylab ishlaydi. U yerda siz yangi qo'llanilmagan avtomobillarni topishingiz mumkin. Chevrolet Labo o'tda yonmaydigan, suvda cho'kmaydigan avtomobil 35.000 km bosib o'tgan, gaz ballonlar o'rnatgan 2020-yil 69.623.000 deb baholanyapti. Keyingisi Chevrolet Tracker 3-pozitsiya 2026-yil 1000 km masofani bosib o'tgan, xo'p, kraska toza, salondan olingan, 5 oy minilgan, ideal holatda, birinchi qo'l, narxi 240 million 80 ming so'm. Jonajon poytaxtimiz 9425 ta e'lon. Chevrolet Orlando 2-pozitsiya 2015-yil 132 million 44 ming so'm deb baholanyapti. Mexanika 160 ming km masofani bosib o'tgan, faqatgina benzinda. Xo'p, kraska toza. Xo'p, keyingisi, Toshkentda tabiiyki Malibusiz hech qayerga borib bo'lmaydi. Chevrolet Malibu 2019-yil 53.523 km masofani bosib o'tgan, narxi 252 million 84 ming deb belgilangan. Avtoelon.uz O'zbekiston bo'ylab avtomobil sotish va sotib olish uchun eng qulay ilova. Yuklab olamiz, foydalanamiz. Oy. Ya. Buning balandku. Sal qolishiga sal qolgan lahzada oddiygina McLaren 600 LT turgan edi. Oddiygina salkam 260 ming dollar turadigan avtomobil. Egasi bu lahzadan keyin aniq xudo borligiga ishongan bo'lsa kerak. Noyob avtomobil maksimal tezligi soati 328 km ni tashkil etadi. 308 litrlik V8 motor, 600 ot kuchiga ega, 620 Nm aylantirish lahzasi. 0 dan 100 gacha necha soniyada tezlashini siz izohlarda taxmin qilib ko'ring. Avtomobil SSG transmissiyasiga ega bo'lib, uzatmalar McLaren'da hech qanday uzluklarsiz o'zgara oladi. Aqlli robot uzatma o'zgarishidan bir lahza oldin keyingi uzatmani tayyorlab turadi va uzatma o'zgarish vaqti deyarli millisekundga teng. Texnologiya. Ha, aytgancha, avtomobil atigi 1 yildan sal oshiq vaqt orasida ishlab chiqarilgan va 2019-yil iyul oyida ishlab chiqarilishi to'liq to'xtatilgan. Shuning uchun har bir McLarenni noyob bir namuna deb atasa bo'ladi. Noyob deganda aqlimga bir xabar keldi. Kecha kuni ba'zi ijtimoiy tarmoqlarda shu xabar tarqalgan edi. Endilikda yo'l patrul xodimi mashinangizni to'xtatsa, unga hujjatlaringizni elektron shaklda ko'rsatishingiz yetarli bo'ladi. Bu videoda Uzkomnazorat 1-iyuldan boshlab yo'l patrul xizmati xodimlariga va boshqa davlat tashkilotlariga hujjatlarni MyGov.uz platformasi orqali elektron ko'rinishda taqdim etish mumkinligini rasman e'lon qildi. Ammo biroz vaqt o'tgach, YHXB rasmiylari raddiya bildirib chiqishdi. Raddiya bo'lsa ham mayli, yuqoridagi xabarni fake deb atashdi. Dalil sifatida YHXB xodimlari Vazirlar Mahkamasining 2024-yil 27-dekabrdagi 897-son qarorining eski tahriridan ma'lumot berishgan. Vaholanki bu qaror 2026-yil 21-maydagi 271-son qarori bilan o'zgartirilib, unga ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan degan muhim qo'shimcha kiritilgan edi. Shunday qilib, 1-iyuldan elektron ko'rinishdagi hujjatlar bilan bemalol foydalansa bo'ladi. Biz yoshlar kutgandik, bilgandik mana shu. Xo'p, bu hammasi xorijiy videolardan olingan deb eslaydi. O'zimizni tuning haqida ham biroz gaplashsak. Dam olish kuningiz xayrli bo'lsin degan holatda. Kanalining Buni elektrik va santexnika menimcha. Ko'rganmiz mana shunaqa tuningni, yangicha tuning.
Voy. Voy. Sko'chlab qo'ygan. Bu damas yagona emas, yana bitta shunaqa mashina bor edi. Dodaga lekin gap yo'q, boru. Shu dushi mana shu aytishadi-ku, mashina ikkinchi uying deyishadi-yu, shu hech narsani ayamaganlar, mehr ayamaganlar doda. Shunaqa sharoit qilganlar. Lustraga necha o'qganlar, shu lustraga necha shu. Kelin olib, o'tbetga romantik joylarga borishga zo'r avtomobil ekan lekin. Xo'p, keyingi video. Afsonalar yashaydigan joy. Agar bu ko'rsatuvimizni ilk bor ko'rayotgan bo'lsangiz, albatta bizning eng birinchi memlan bo'lgan videoni ko'rishingiz mumkin. U aynan Tiko haqida edi. Bu juda afsonaviy, rostdan ham afsonaviy avtomobil. Biz bu yerda havolalarni biriktirib ketamiz. Albatta ko'rib tomosha qilishingiz mumkin. O'rtoqlar, hammaga assalomu alaykum. Nexia 1 ishqibozlari bormi? Shu Nexia ham 2000-yillarga xos holda tuning qilingan ekan. Ammo Instagramda video izlar ekan, shu Nexiaga ko'zim tushib qoldi. O'zbekistonda tuning qilingan Nexiaga oddiy qarashingiz mumkin, lekin chet el davlatda ko'rib qolsangiz, baribir boshqacha bo'lar ekan. Do'stlar, sizlar bilan Sharipov Saydolimxon bo'ldi. Bu bizning yangi loyihamiz edi. Agar sizga ma'qul kelgan bo'lsa, albatta har doimgidek yoqtirma, obuna va albatta izohlar. Yana ko'rishguncha, xayr. Kim ıssıkma? Kim ıssıkma?